Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qarshingizda Let's Go kvarteti Zarafshon shahridan tashrif buyurganmiz. Barchani Yangi yil bayrami bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Yangi yil baxtga to'la bo'lsin. Yangi yil omadga to'la bo'lsin. Yangi yil quvonchga to'la bo'lsin. Hamyoningiz pulga to'la bo'lsin. Albatta. Hozir ham biz o'z hazlarimizni taqdim etib, hamyonimizni to'ldirishni boshlaymiz. Qani ketdik. Yana bir bor assalomu alaykum. Bizda ilk sahna ko'rinishi Koreya maktablaridan birida. Xo'sh, yo'qlamani boshlaymiz. Kim? Men. Sen? Men. Sen kim? Men. Kim sen? Kim men? Sen kim men? Sen kim men? Kimsin sen? Men sen. To'xta. Boshidan. Hamma o'zini familiyasini o'zi aytsin. Kim? Sen. Men. Ya sen kim? Men. Kim sen? Kim men? Ya sen kim men? Men sen. To'xta. Yo'q, hamma yo'q, hamma bor darsni boshlaymiz. Barchamiz kelin serialini ko'rganmiz. Barcha hind kinolarida bo'lgani kabi, eng qiyin vazifa operatorga yuklatiladi va kelin filmining syomka jarayoni. Qani boshladik, kamera, motor, boshladik. Eshitdinglarmi, sindora o'libdi. Nima? Stop, stop, stop. Yana qaytadan boshlasam. Bizda esa kinoteatrdagi holat. Jim o'tiring. Gapirmang. Boshingni olib tur. Jim o'tir. Gapirmang. Boshingni olib tur. Jim o'tir. Gapirmay o'tir. To'xta. Sen joining almasi ikkalang. Ha, endi kino ko'ramiz. Yo'q ekanmi? Uzr, aka, uzr. Gapirmay o'tir. Boshingni otir. Qana bo'lay ekan? Gapirma deyapman sen kir kinongdek. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana bir bor barchani yangi yil bilan tabriklaymiz. Sizlar bilan Let's Go jamoasi bo'ldi. O'tinglar, choy.